Bu sovg'a esa Chitir Chitirlardan sovg'a. Menga telefon qilishdi, sizga Chitir Chitir nomidan sovg'amiz bor, tug'ilgan kuningizga deyishdi. Kattakon rahmat e'tibor uchun. Mana bu yoqda somsalar. Chitir Chitiri o'zini знаменитый qisir qisirli. Man buni chitir chitir deyman, lekin o'zimiz ham oilaviy qisir qisir deymiz buni. O'zini знаменитый somsa, брендовый somsalari bilan jo'natishibdi. E'tibor uchun kattakon rahmat sizlarga, shunchalik hurmat qilib, e'tibor qilib jo'natdinglar. Man xursand bo'ldim. Hozir buni tug'ilgan kundan keyin bitta choylarni qo'yib, limon choylar bilan maza qilib yeb olamiz. И mana Bakerydan bu Dubayki shekilli rosa trendga chiqdiyu, o'sha anaqasini jo'natishibdi. Rosa yegim kelardi, mana bugun menga nasib qildi. Rahmat, Chitir Chitir, sizlarga shunchalik e'tibor qilib jo'natdinglar, kattakon rahmat. Mastura opa, sizga особенно. Дубайский.